assalomu alaykum mening qadrdonlarim tabiatning o'zi tabib bahor ne'matlari dardingizga davo bo'ladi ko'klamning ilk kunlari ilk uzildi davri sifatida tilga olinadi sababi sovuq qish mavsumidan so'ng insonning immuniteti pasayadigan hamda turli kasalliklarni qo'zg'atadigan vaqt hisoblanadi tanamiz darmonga vitaminlarga boy mahsulotlarni iste'mol qilishga ehtiyoj sezadi shuningdek bahor mavsumida ob havoning o'zgarishi goh yog'ingarchilik bo'lib goh quyosh charaqlashi kishini toliqtiradi buni payqagandek na bahorda tabiat bizga vitaminga boy mahsulotlarni tuhva etadi ushbu mahsulotlardan tayyorlangan ko'k somsayu ko'kcha ko'kmanti halim sumalak kabi lazzatli taomlar tanamizga darmon bo'ladi bahor ne'matlari bo'lmiş yalpiz jag'jag'i, jag'i ismaloq piyoz, rayhon kabi o'simliklardan nafaqat vitaminlarga boy mazali taomlar tayyorlash mumkin balki ular bir qancha kasalliklarga shifo ham hisoblanadi quyida shular haqida ma'lumot beraman bahor darakchilaridan biri bo'lgan yalpiz nafaqat ko'klam taomlari uchun oshko'k va ziravor balki dorivor malham ekanligi bilan ham ajralib turadi jumladan yalpizdan tayyorlangan qaynatma tish og'rig'i va tomoq og'rig'i milk yallig'lanishini bartaraf etuvchi xususiyatga ega og'riyotgan tishga maydalangan yalpizni qo'yib yigirma minut ushlab turilsa og'riq sekinlashadi milk yallig'lanishida yalpizdan tayyorlangan damlama yalpizdan tayyorlangan damlamadan og'iz g'arg'ara qilinadi milk yallig'lanishida yalpizdan tayyorlangan damlamadan og'iz chayiladi damlama tayyorlash uchun uch to'rtta yalpiz shoxachalarini yaxshilab yuviladi 200 g suvda qaynatiladi qaynatma sovutiladi ya'ni illiq holda og'iz chayiladi milk yallig'lanishiga shifo bo'ladi tomoq og'riganda ham xuddi shunday damlamadan tomoq g'arg'ara qilinadi tomoq og'rig'iga ham shifo bo'ladi tabiatni o'zi tabib deb bejiz aytilmagan ana yalpiz bilan ham ancha dardlarga shifo topsa bo'ladi bosh og'riganda choyga yalpiz qo'shib damlash ham foydalidir bu damlamadan bosh og'rigan bemor yalpizli damlama choydan ichib turilsa bosh og'rig'iga shifo bo'ladi xona sharoitida gultuvakda yalpiz o'stirish esa shamollashni oldini oladi ilohim salomat bo'ling kanalimizga obuna bo'ling e'tiborlaringiz uchun rahmat shifo berish Allohdan.